xodimni qiymati nima bilan belgilanadi? Savolni o'zi shuki, ishxonada xodimni qiymati nima bilan belgilanadimi? Aha. Jamiyatda belgilangan narsalarga plus qo'shamiz, ishxonada kerak bo'ladigan malakalari barobar qiymat. Chunki jamiyatdagi soft skill-lari unda bo'lmasa, ishxonada avtomatik qadrlanmaydi. Ya'ni shaxs sifatida o'zini chegaralarini aniqlab olmagan bo'lsa, mutaxassisligiga kamlik qiladi. Ishxonadagi malakasini o'zi unga hurmat qozonishi uchun, ya'ni haqiqiy qiymat kasb etishi uchun kamlik qiladi. O'zini qilayotgan ishidan tashqari. Chunki o'zini qilayotgan ishi ham aslida qadrlanmaydi. U qadrlanishi lozimligi uchun qadrlanadi. Lekin mana bu shaxs qadrlanmayapti-ku. Qachon bu shaxs qadrlanadi? Shaxs sifatida o'zi yaxshi inson bo'lsa qadrlanadi. Ya'ni shaxs sifatida shakllangan bo'lsa qadrlanadi. Agar u inson shaxs sifatida shakllanmasdan ishxonada ma'lum bir funksiyani bajarayotgan bo'lsa, biling bu odam qadrlanmaydi. Funksiya, e'tibor bering. Funksiya bu ijod emas. Ijodni o'rnini faqat ijod egallaydi xolos. Funksiyani o'rnini har narsa egallashi mumkin. Ijodkorlik nima edi desa, bitta eng kichkina misol, bir muammo chiqsa, team leader yoki boshlig'i bo'lsa, shu xodimni primoy boratda shunaqa muammo bor deydi. Ijod nima desa, u ozgina fikrlaydi. Shape deydi, shunaqa muammo bor. Bu muammo oldin ham naqa bo'lgan, bunaqa yechim qilib ko'rganmiz. Lekin foyda bermagan. Shunga bu safar bunaqa yechim qilsak nima deysiz deydi. 99% javob bilan keladi ana shepni oldiga. Shep o'ylamaydi hamda, vali javobni eshitadi, mantiqan to'g'ri qilaver deydi, bo'ldi. Bu odam qiymatli odam. Mana u narsani qilsam maylimi deb kelgan xodim bu qiymatli emas. Chunki bunda yakunlangan fikr yo'q. Mana u narsani qilishimiz mumkin chunki men falon narsalarni hisobga oldim desa, mana bu qiymat.